Assalamu alaikum aziz qarindoshlar. Bugun 6-oyning 20-kuni shanba. Endi burunqidek sizlarga ozroqcha uchurlarni yetkazib qo'yay deb bu yerga chiqishim. Bu haftadagi eng cho'ng xabar hammalarniki bilgandek Donald Trump Uyg'ur kishilik huquqiy qonuniga imzo qo'ydi. Ashning bilan bu qonun loyihasi endi rasmiy qonunga aylandi. Bu hammamizni intayin xushal qildi. Hammamiz ozroqcha bo'lsin kuldik. Ko'nglimizda tabrikladik. Millatniki buningdagi xalq uchun duo qildik. Bu bir necha kunda bizda bo'lgan eng cho'ng hissiyat shu. Bizlar bunday bo'lib qolmay Xitoy tashqi ishlar ministriniki Amerikaga qarshi bayonot e'lon qilishi bilan vatandagi xalqlarni bu ishdan xabar tepib shodlik uchmabdi. Bugun Twitterga chiqqan bir uchurdan qaragan chog'da Qashqardagi ba'zi Uyg'urlar uzun muddat kulib boqmagan Uyg'urlar shu xabardan keyin tunji qatim kulibdi. Bir xil umid paydo bo'libdi butun xalqlarda. Ondan keyin men o'yladim necha kunning oldida bir qizniki bir videosini men Twitterga chiqargan. İngilizce azaz tushuncha yozib, o qiz o videoda agar o'zini o'ltirib olish gunoh bo'lmagan bo'lsa, qanchalik Uyg'urlar o'zini o'ltirib olgan bo'ladi. Jondan hech haq to'ydiq degan bir gap bilan ishlagan video ekan. Men uningga inglizcha tushuncha berib chiqargandim Twitterga. Uni necha ming odam ko'rdi. Endi o'yladim bugun shu qonunlar chiqqandan keyin hamda ash Uyg'urlar burun agar o'zini o'ltirib olishdak xiyollarda bo'lgan bo'lsa, bundan keyin chuqur umid bilan yashaydi deb. Shunga Amerikada chiqqan bu Uyg'ur qonuniki eng cho'ng ahamiyati shu. Albatta Uyg'urlarga keladigan bir qism konkretni foydalanma bor. U oz emas bu jatli foydalar. Shunga bu hammamizni shunday xushal qilish kerak. Aşında xo'shallikning ichida Urumchidagi Tangritog' rayonida bir o'rta maktabda Uyg'ur bolalar bek hayajonlanib xush bo'lib, lekin Xitoy hukumatining ustidan hujumchiga qilib ekan 19-yillar tunugun 30 dak bolani tutib ketibdi. Mana bu xabar keldi. Shu naq maydonda bor kishidan kelgan xabar, ammo o'tirib boshqa odam o'tdi mana bu uchurni. Shundaq vatanliklarniki xo'shalligi shu darajaga berib yetgan, agarcha ba'zi fojialar yuz bergan bo'lsa-mu. Shunga bundan hammamiz xush bo'lsak bo'ladi. Hozir yolg'iz ular emas, buningga qo'shimcha holda yana bizni xushal qiladigan yangi ishlar chiqyapti. Masalan, 19-yillar Denmarkniki, Daniyaniki Kopenhagen shahrida bir yig'in ekan, Yevropalik siyosatchilar, amaldorlarning bir yig'ini. Shu yig'inga Amerika tashqi ishlar ministri Pompeo video orqali qatnashib so'z qildi o yig'inda. Bu odamniki degan gaplari intayin kuchli. Xitoy qarta bundan burun deyilib boqmagan gaplar bu qatim deyildi. Masalan, Pompeo chet eldagi Xitoy shirkatlarininki hammasi gumonliq. Biz Amerika va Yevropadagilar ashtaq bir nazarli qaramasak bo'lmaydi dedi. Xitoy shirkatlarining hammasi gumonliqda. Bular Xitoy hokimiyati ishlaydi. Ikkinchisi, hozir Xitoy hokimiyati Huawei orqali butun dunyodagi boshqa ellarga singib kirdi. Ashtaq bo'lg'achqa bundan keyin agar Huawei'lar mavjud bo'ldi ekan sizning davlatingizda, biz bundan keyin Xitoy bilan hech qanday iqtisodiy munosabat qilmasligimiz kerak degan gapni o'tirib qo'ydi. Bu deganlik biz Xitoy bilan iqtisodiy munosabatni butunlay uzishimiz kerak degan gap endi. Bu ishni intayin kaskin o'tirib qo'ydi. Andan keyin yana bir o'tirib qolgan ish shu Pompeo Yevropaliklardan bundan keyin sizlar ya Amerika taraf turinglar yoki Xitoy taraf turinglar degan gapni chiqardi. Bu intayin qattiq gap, xabarlarda bor. Bunday gap xalqaro munosabatda asoslanib o'tirib chiqmaydi. 11 sentabr voqeasidan keyin kichik Bush prezident vaqtida bir gapni qilgan. Sizlar yoki Amerika tarafda tursizlar yoki Amerika qarshi tarafda tursizlar deb ikkidan birini tanlanglar.
Obamaga qarshi jang e'lon qilgan vaqtida mush gaplarni degan. Bu qatam hamda Pompeo sizlar ya Amerikani tanlanglar, ya Xitoyni tanlanglar, ikkisidan birini tanlanglar degan bu masalani o'tirib qo'ydi. Bu intayin keskin masala. Ondan keyin yana bir o'tirib qo'ygan narsa hozir bizning oldimizda biz demokratik jamiyat, demokratik tuzumni kuchlantiramizmi yoki diktatorchi kommunizm tuzumini kuchish yo'l qo'ymizmi? Bu jihatda hammamiz sagak bo'lishimiz kerak. Bu ikkisidan birini tanlashimiz kerak degan masala o'tirib qo'ydi. Shunga bu gaplar intayin kuchlik, burun bo'lib boqmagan gap. Bularning hammasi yangidan chiqdi tutunigan. Ashta boshqa endi hozir dunyoniki, Xitoyniki haqiqiy mohiyatini qaysi darajada tunib yetib, mushtatlarda tadbir qo'llanishga tirishayotganligini ko'rib olg'ili bo'ladi. Bu ahvollar hammamizni xushal qilish kerak. Shaxsan men intayin xushal bo'ldim. Ondan keyin tunga chiqqan yana bir xabarda Kanadadagi ba'zi o'rinlar Kanadaliklar ichida bir tekshirish qilibdi. Xitoyga qarshi qanday qaraydiganligi to'g'riliq. Buning ichida 5 odamdan 4 deydi. Shunaqda 80% odam degan gapda. 80% Kanadaliklar Kanada hukumati chuqur Xitoyning kishilik huquq tafsandishligi masalasiga qarata tadbir qo'llanish kerak degan fikrni o'tirib qo'yibdi. Ashta bir ovoz beribdi. 80% odam. Bu mu hozirga qadar g'arb ellarida ancha ko'rib boqmagan bir ahvol. Shunga buningda men intayin bek xushal bo'lsak bo'ladi. Endi hammamizning xabarda bor qonunniki o'tirib chiqish bilan tang ikki masala chiqdi. Bu masala bir qism qarindoshlarning xili tushanchisini qalamqonlashtirdi. Men shaxsan mening shu bir qalamqoncha bir tushanchadagi qalamqonchilik hozir mavjud deb o'ylayman men. Onun birisi Trump'niki qonun ichidagi ba'zi moddalarni bu maslahat xarakterlik, qonun xarakterlik emas deyishi. Buni ijro qilsak ham bo'ldi, qilmasak ham bo'ldi deyishi. Bu gap bilan ba'zi qarindoshlar sal xato tushunib, butun Uyg'ur qonunini hammasi shunday o'xshaydi deb o'ylab qolgan qarindoshlar bor. Amniyat unday emas. Qonunning ichida bir modda bor, 6G degan modda. Shu moddaga nisbatan Trump bu narsani o'tirib qo'ygan. Shu qonunga imzo qo'ygan vaqtida e'lon qilgan bayonotnomada mush moddani o'tirib qo'ygan. Bu modda nima ekan desanglar, endi bu Uyg'ur qonunining ichida Xitoy davlati ichidagi nurg'un amaldorlarni jazolash moddasi bor. Buning ichida biz eng biladigan, eng ko'ngil biladigan Chenchangoma bor. Ashlarga embargo yurgizish, iqtisodiy jihatdan ularga viza bermaslik, chet eldagi boyliqlarni to'ng'itish degandek. Endi Trump'niki miyat o'tirib qo'ygani mush bir moddani ijro qilishda, mush bir modda men uchun bir maslahat xarakterlik, qonuniy xarakterlik emas. Shunga bu moddada men o'zimniki ahvolga turib ish qilaman degan bir fikrni bergan. Endi xarunlarda bor Amerikada bir asosiy qonun bor. Undan boshqa har yili Amerikada necha 10 qonun o'tirib chiqib turdi. Bu qatimki Uyg'ur qonuni shularniki birisi. Ayet asas qonun bor, yine nurg'un qonun o'tirib chiqib turdi. Endi Amerikaning qonunida bu ikki xil qonun o'tirisidagi munosabatmi aniq ko'rsatilgan. Masalan, muaqatim chiqqan Uyg'ur qonunining ichidagi ba'zi moddalar Donald Trumpning, Amerika prezidentining asosiy qonundagi huquqini yurgizishiga putkashang bo'lib qolsa, u asosiy qonunni asos qiladi. Bu keyin chiqqan qonun emas. Bu mushtaqa bir moddasi bor ekan, tuzum bor ekan Amerikada. Shunga Donald Trumpning o'tirib qo'ygan ma'nosi shu to'g'riliqda. Shunga bu yerdagi gap ikki narsaga diqqat qilish kerak. Birisi Donald Trumpning kimya deyotgani butun Uyg'ur qonun qartilgan emas. Bu birinchisi. U faqat bir moddasi qartilgan. Xitoy hukmdorlariga qaratgan iqtisodiy siyosiy embargoni qachon to'xtatishni men o'zim qaror qilaman degan gap. Ikkinchisi Amerikaniki asosiy qonuni bilan boshqa qonun o'tirsida ziddiyat paydo bo'lib qolsa, Amerikaning prezidenti shu qonun ijro qiladigan Amerikaniki hukumat o'rinlari bilan maslahatlashib, ashlarning fikrini olib, shu orqali kichik qonundagi ba'zi moddalarni yo'q etalaydi emas. Buni maslahat xarakteriga o'zgartirib, yenilam Amerikaning asosiy qonunini ish qila oladi. Shunga bu masala bundan ortiqcha qalamqon tushuntirishning hojati yo'q. Ikkinchi ish, Amerikada burun Donald Trumpga maslahatchi
davlat bexatarligi maslahatchisi bo'lgan Jon Bolton degan kishi bir kitob chiqmoqchimiz oldimizdagi seshanba kuni. Bu kitobda Donald Trump'ninki Uyg'ur jazo lageri haqida degan gapi bor ekan. U nima desa, Donald Trump o'tgan yil Osakada Xi Jinping bilan ko'rishgan chog'da shu Uyg'urlarni ushlayotgan jazo lagerlarining ichida o'zinglar bilib ishni qilaversanglar bo'ladi deb salqi yeşil chiroq yiqib qo'ygandek gap bor ekan. Shuni Donald Trump degan ekan shu chog'da. Buni o Jon Bolton degan kishi buni kitobida pash qilibdi. Ashning bilan biroqlamkin naytib jiq g'ulg'ul qo'zg'adi. Bu işte bir necha ishlar bor biz bilishimizga tegishli. Uning birinchisi Donald Trumpning 17-slar Uyg'ur qonuniga imzo qo'yishi. Shu Jon Boltonning kitobining xabari chiqiblamkin, shunda kelam Trump bu qonunga imzo qo'ydi. Hozir o'tirib chiqqan shu doklad xabarlarga qaragan chog'da Trumpning 17-slar shu qonunga imzo qo'yishiga turtki bo'lgan narsa Jon Boltonning kitobi ekan. Jon Boltonning kitobidagi mazmunga qaragan chog'da asosan Donald Trumpni xuddi Xitoylar qurgan Uyg'urlarni so'lagan jazo lagerlarini qo'llagandek mazmun bor ekan. Hatta bu boshqa Donald Trump sal o'zini aqlash yuzidan bu qonunga darhol imzo qo'yayotganliginiki gaplari bor. Demak, bu bir aslida bir nachar ish, yaxshi qaylanib bunday aytgan chog'da. Andaliki agar bu kitob chiqmagan bo'lsa, Donald Trump imzo qo'ymamdi yo degan masala bor. U ham hozir munosibatsiz. Har holda imzo qo'yib bo'ldi, bu qonun bo'lib bo'ldi. Shunga asosiy maslaga o'zimizni yig'sak yaxshiroq deb o'ylayman. Endi yana birisi bu xabarlardan keyin men bu intayin idijatni qalamoqanchilik bo'ldi mendimi. Ba'zi xush bo'ldim, ba'zida parishon bo'ldim, ko'p izlandim, bir qism narsalarni ko'rdim. Endi meniki kelgan xulosam Donald Trump gapga yaxshi emas. Men shu bir haftaning oldida Donald Trumpniki bergan bir muxbirlar yig'inni anglagan. U bir soat yig'in bo'ldi. Men yerimini anglagandan keyin qat'iy anglayolmadim. Nimishqa desanglar, gap so'zlari intadan chechilang'u, saviyasi yo'q. Shunda g'alita ba'zi gaplari, boshqa gaplarni qildi. Shuni turib bu narsani anglasam, meni vaqtim isrof bo'ldi ekan deb oxirini anglamadim, ko'ramadim uni. Mana endi yolg'iz Uyg'ur masalasida emas, mana shu Amerikaniki xalqarodagi nurg'un masalalarda Donald Trump sal qalamqonga qilib qo'ydi. Buni Amerika hukumatidagilar biladi, Donald Trumpning atrofidagilar biladi. Davomli to'sidi Donald Trumpni. Sen imkon bor, oz gap qilsang, bir qism masala to'g'ri gap qilmasang deb to'sidi bular. Boshqa bu boshqa endi Uyg'urlarning hammamiz bir ishni bilamiz. Mollamniki deganni qil, qilma degan. Endi Donald Trumpning masalasi kelgan chog'da Donald Trumpga baho bergan chog'da uningki deganiga qarab turib baho bermay, uning qilg'ini qarab turib baho berganimiz yaxshi. Hammamizning xabarda bo'lgandek shu Uyg'urlarniki besh kelgan zulm masalasida hozirga qadar hech qanday bir davlat Amerikadek yo'l tutib boqmadi. Ondan keyin Amerikadagi hech qanday bir prezident Donald Trumpdek yo'l tutib boqmadi. Shunga biz Donald Trumpga minnatdor bo'lishimiz kerak. Albatta men degandek uning degan gaplarga emas, qilgan ishlariga qarashimiz kerak. U menga degan bir Yahudi do'stim yana bir maqolani aytib bergan. Bu maqolada shu Jon Boltondagi kitobidagi mazmun, andan keyin Amerika hukumatidagi yaqinqi 10 yildak vaqt ichida yuz bergan Uyg'ur masalasiga qarta tutgan qilgan ishlar to'g'riliq bir tafsiliy maqola chiqdi degan. Men uni Facebook'imga yozib chiqarib qo'ydim, abiyatin Twitter'ga yozib chiqardim, tafsil o'qidim, xotir qoldirdim, natija uchurlar bor ekan. Amerika Uyg'urlar sulangan shu jazo lageri haqidagi uchurlarga 2013 yildan boshlab mumkin diqqat qilish boshladi ekan. Agar diqqat qilsanglar 2013 yili Obama prezidenti Amerikaga. Shu chog'dan boshlab Amerikaniki davlat bexatarlik idorasi, andan keyin Kongress, andan keyin shu qonuniy organlari hammasi Xitoyda bo'layotgan Uyg'urlarga qaratgan shu ichinishli siyosatlarga diqqat qilib prezidentga bu jihatda uchur berib turgan ekan. Lekin bizning xabarimizda bo'lgandek Obama hech qanday ish qilmadi. Uyg'urlarni faqat tilg'amadi, faqat bir qitimni tilga oldi. Tilga olgan odam Uyg'urlarni mazoq qiladigan bir gaplar bilan tilga oldi Uyg'urlarni. Boshqa hech qanday ish qilib boqmadi.
Bugün Joe Biden'ın bir videosu çıktı WhatsApp'laga. Ben onu abad saklap koydum, bunu YouTube'ga çıkarıp koyuşum mümkün. Joe Biden 8 yıl Obama'ga muavin reis olgan. Joe Biden'niki Xitay haqida degan gaplarni anglab baxsanglar tushib ketasizlar. Ashta bir holatda. Endi Donald Trump bu bütün ahvollarni 180 gradus burdi. Ashta bo'lg'achqa biz yana Donald Trumpga minnatdor bo'lishimiz kerak. Bu bir narsani eslatib qo'yay. Ondan keyin u maqolda deyilishicha nima Trump 2017-yilda Xi Jinping bilan kurashishdan burunmi uningga Amerika hukumatidagi munosabat kishilar lager haqida uchurlarni bergan ammo xabarimizda bor 2017-yilda bu to'g'riliq Donald Trump hech qanday nima Uyg'ur masalasini o'tirib chiqarmadi, hech qanday gap bo'yicha to'g'ri gap qilmadi. Andan keyin zodi Donald Trump Uyg'ur masalasiga qanday qaraydi degan narsani to'g'riroq tushunman desanglar, o'tgan yil 7-oyda bizniki singlimiz Javhar Ilhom To'xtaning qizi Donald Trump bilan kurashgan Oqsaroyda. Shu chog'da Donald Trumpniki Javharga qarab tutgan pozitsiyasi degan gaplari shuni eslasanglar bo'ladi. Ishqilib Donald Trumpniki o'ziniki maydoni bo'yicha qaragan chog'da Uyg'ur ishlariga ancha ko'ngil bo'lmagan. Alqi ancha ko'ngil bo'lmagan desakmi bo'lmaydi ekan. Alqi birsi gap so'zlarda ajoyib parvo qilmaydigan bir xil pozitsiyani tutgan, lekin biroz o'zini olib qochgan. Har qatim Uyg'urlarniki gap chiqsa ham o'zini olib qochgan. Bu hatta bir qatim shu har kuni Amerikadagi cho'ng bilimlarniki boshliqlarining hammasi prezidentning qishga kirib oldingi bir kunlik ishlardan taklif berdi. Balki yeni uchlarni yetkazdi. Ashta qilib bir qatim shu Xitoyniki Uyg'urlarniki shu Uyg'urlar berayotgan zarbalari, buzg'unchiliklari, qatorlarni deb bir tadbir qo'llansak bo'ldi deganda gaplarni degan vaqtida bu qanday qilib bu Uyg'urlar ishi bizning masalamiz bo'lib qoldi degan gapimni degan ekan masalan. Bu odam mana gaplarni deb soladi. Lekin aytaman deganda biz yana mumkin qilg'ashig'i o'zimizni biroz markazlashtirganimiz yaxshi. Endi meniki bak parishon bo'lganim, men Facebook'imni chiqarib qo'ydim. Ba'zi ishlarniki oldi ekanini bilmaydigan kishilar, menga to'xtamay hujum qilgan kishilar bor. Unda xabarim bor, men parvo qilmayman, ularga hozir parvo qilmayman. Ular endi shu hujum qilib narsalarni qilib ketibdi. Men Facebook'ga vaqt o'zimniki degan narsani chiqarib qo'ydim. Meniki o'zimning o'lcharicha biz 1 milliondan ko'proq xalqimizni olib qoldik 2017-yildan keyin. Shunga bu yerda nurg'un kishilar Donald Trumpni faqatla iqtisodga, pulga ko'ngil bilib, savdoga, qolgan ishlarga, kishilik huquqqa, insonparvarlikka ancha ko'ngil bo'lmaydigan odam deb qaraydi ekan. Ashta bo'lishi mumkin. Lekin agar bir hokimiyat bir millatdan 1 milliondan odam 1 milliondan ko'p odamlarni o'ldirib olsa, hech bo'lmaganda gap qilmay jim turish kerak. Agar uningga hech qanday parvo qilmaganda gap qilsa, men qabul qilmayman. Men bunday odamni insonlik xarakterini biroz yo'qotgan odam deb o'ylayman. Hozir esinglarda bor, Yevropada shunchalik taraqqiyga Allah bor. Ularniki boshqalarning hech qaysi Uyg'urlar to'g'ri aniq pozitsiya bildirib baxmadi. Endi Donald Trump pozitsiya bildiribdi, qog'ali bildirib baxmadi. Endi shu qog'alni deb o'ylaydi biz bilmaymiz. Donald Trumpniki ozroq narsani biz bilmaydi bildik. Endi aytaman deganda Uyg'urlarga qilgan xizmati jihatda Donald Trump bilan tanlashtirib bo'lgan odam yo'q. Shu chet el hukumatlarining boshliqlarining ichida, birinchi qo'l boshliqlarining ichida. Ashtaq bo'lsa-mu, ma'mur ish qilgan chog'da men parishon bo'ldim. 1 milliondan ortiq Uyg'urlar o'lib ketgan turib, yana ashtaq bu Uyg'urlar masalasi bizning masalamizmi degandek gaplarni deyishni men qabul qila olmayman. Shunga meniki Facebook'qa anasini chiqarib qo'yishimning sababi shu. Agar ishlarni ba'zi ronlarga deyganim, agar ahvollarni to'g'ri tushunsanlar qilib qo'ygan gap qilmagan. Meniki ashtaq bir qism asoslarim bor. Ashnasadan xabar qoldig'im uchun mesela ba'zi gaplarni deyishga men majbur bo'ldim. Ondan keyin Amerika hukumatidagi ba'zi tarmoqlar prezidentga shu yetkazgan uchurlarning ichida hatto hozir Xitoylar 2,5 milliondan 5 milliongacha bo'lgan Uyg'urlarni sulib oldi degan gaplar bor ekan. Amerika hukumatimi shuni Amerika hukumatining mo'lchardimi? Mushsan bor ekan. Men izil turib deb keldim, sulib ketgan Uyg'urlar 5 milliondan oshadi deb.
Şuna maşu bilen çıkan İngilizce makaldım iş yapma. 2,5 milyondan 5 milyongacha degan gap. Buni masalan bir deb qo'ydim. İş qilib Uyg'urlarniki 1 milyondan ortiq odamimiz qurbon bo'ldi. Bu masala kelgan chog'da qolgan hukumat amaldorlarining sukut turib olishga sabab shu ular gapirmay turib olishdiki. Agar gap qilib, agar buni parvo qilmasa, undaq odamlarniki insonligini men butun deb o'ylayolmayman. Men bu gapni Abetin degandek Xitoy bu qatimki Uyg'ur kishilik huquqiga intayin, kishilik Uyg'ur qonuniga intayin qattiq norozilik bildirdi. Bularniki hijirlashtirishni anlasanglar odamni kulgisi keldi hozir. Aytib ko'p tashviqotlar bo'lib turibdi. Amerikan tillar birlarga olib. Ondan keyin endi vatanlik xabarlar to'g'riliq men endi to'xtamay Twitterlar chiqib turdim, o'tirgan uchurlarni. Men kelgan bir uchur şu 19-lardan 22-largachilik Urumchidagi barliq shu cho'larda Uyg'urlarni, Uyg'ur ayollarini qarta ikki narsa elib berildi ekan. Uning birisi bu ayollarniki tug'utni cheklash tadbiridan tug'utni cheklash ustida qanday tadbir qo'llanganligini tekshirdi ekan. Bu yerda meni bek hayron qoldig'ini 18 yoshdan 59 yoshgachilik. Bütün ayollar degan gapda. Bu 18 yoshli qizlarda tug'ilmagan bo'lsa, ular nimishqa tug'ut cheklash tadbiridan qo'llandi. Debdi biz tekshirimiz, isbotinglar tekshirimiz, shuni qilinglarmi, qilmadinglarmi? Agar burun uzanlarning idorasida tekshirib bo'lmasanglar, ashun isbotini sho'chiga olib topshirib qo'yinglar degan gaplarni debdi. İkinci iş, biz bütün şu qatimki tekshirishda mush ayollar ustidan umumyuzlik yine ama o doktorluk tekshirish yaparmiz debdi. Medical exam, doktorluk tekshirish yaparmiz debdi. Bu degan gap yine qon, DNA, bütün biyologiyalik uchurini olamiz degan gap. Bu xili vahshiy uchur. Bu endi Uyg'urlarni yo'qotish siyosatini hech qanday aslatmagan davamlaştırıvatqanlığını köstüdü. Şuna men çocuğum, andakin nimaga chiqardim Twitterga. Twitterda mu intayin ko'p nimani kishilarni jalb qildi bu. Men bilan bir qancha muxbirlar aloqalashdi, ularga uchurlarni berdim. Menga uchurlarni shubhati berdim ularga. Andan keyin mushu men Twitterga chiqargan, inglizcha chiqargan mush uchurni 1600 dan ko'p odam like qildi, qo'lladi. Yine 1600'den köp adamlar taqatdı bunu. Şuna bundan hoş oldum bu neticeye. Anındaki abetim ben degandek Ürümçi Tanrıtağ rayonundaki bir o'rta maktabdan 30 balını tutup ketipti. Uyghur kanununa hoş alıp ketkenler için. Bana yağmur uçur geldi. Nimede Çapçalın ayısıda bir 9 yaşlı bala yo'qolib ketipti. 16-yılda. Kesat yatırda uygun oyun olacak kitap nayeti kilişken balıken çıraylık. Bu videoda şu uruk tukalları hemisi şu an uygu kilip oturgan bir kürünüş varken video. Bunu ben Twitter'a çıkarıp ettim. Apsi karatüsüde yetip durup bir jığlığı öldürüptü. Endi bu ayrıma falan emez. Uygurlarniki ailesi bek veyran boldu. Bu bir misali endi hazırlıkı 500 mingdan ko'proq Uyg'ur bolalarni hukumat yig'ib olib, ularga nimishani qilyotdi biz bilmaymiz. Bunun ichida shikir gapirib setayotganlarmi bor bo'lishi mumkin, organlarni setayotganlar bor bo'lishi mumkin, tajriba qilayotganlar bor bo'lishi mumkin. Bu joydagi uchurlar hozir intayin qattiq cheklanganlik, shuni biz bilmaymiz. Endi hozir Uyg'ur bolalarini yo'qolib ketishmi bu odatga ahvolga aylanib qoldi. Hukumatning pozitsiyasi ashta bo'lg'achqa Xitoylar kelib bizim vatan kelib bolalarni o'g'irlab ketdi ahvollar. Biz pat-patını xabarlardan anlap durvatımız. Ben bir timini tutup durup bu cihetdeki işlerini İngilizce yazıp çıkarıp ettim Twitter'a. Bir neçe parçaga bölüp. Twitter'ın bir alaylığı bir kısım 50 әріптен jiq basqılı olmaydı. Aşağı bu aşka ihtimal bazılarına bilen qarab bakıp erken kamlık İngilizce yaxşı emasken de o'ylab qolgan bo'lishi mumkin. Undaq emas. Gapni qisqartish uchun bir qism narsani g'alati ilishib to'qqa majbur bo'lib qolamiz aslida. Andan keyin ijtimoiy tarmoqlarga yana bir gap chiqdi. Men uni saqlab qo'ymoqdaman aslida nusxasini. Xitoylar hozir uchurni kontrol qilolmay,
Mesela müştaqılık 30 balın tutup ketişi, ABK'deki uçurlar hemmisi çetel oturuş kitip algan boğaçqa yakında neçə gün oldu da. Bunundan keyin Şinjandan chet elga urilgan telefonlarning hammasini rekord qilamiz degandek bir gap tarqatdi bular hukumatdan. Mana ba'zi qarindoshlar tunugidan boshlab mendan so'rayotdi, bu nimishqa hozir Amerikaning qonuni chiqdi. Biz uyimizdagilar bilan telefonda so'zlashishimiz nimishqa ravonlashmaydi. Hozir meni telefonda ko'rshamayapmiz deb. Xitoylar burunqidan sal chingitib oldi bu ishni, meni bilishimcha. Bu uçurlarni kontrol qilamagan ekan, sal chingitib oldi. Endi Xitoy uchun uçur kontrolga bek muhim. Ma abatning isimdan chiqib qoldi. Ma Pompeo'ning degan yana bir ba'zilar davatida hozir chet eldagi Xitoy hokimiyatini ag'diritaman desa, Xitoyniki internet temini o'rib o'tish kerak deb. Ash temini o'ribsa, Xitoy kompartiya hokimiyati o'zidan ag'dirib ketadi deb. Hozir shu Xitoyni yanılamkin baş internetni, telefonni, ashnalarni kontrol qilish orqali jam yiqib Endi bu ishni qancha uzun davomlashtira oladi bilib bo'lmaydi. Lekin men bu yerda yana bir gapni deb qo'yg'im bor. Men 1 milliondan ortiq Uyg'urlardan olib qolgan bo'lishimiz mumkin deb bu gapni deyapman. Lekin Uyg'urlar umidvor bo'lish kerak. Vatandagilar dahshat umidvor emaslar bunda. Vatandagilar asli tasavvur qilolmaydigan bir xil holatda yashayotdi hozirmi. Men ba'zi gaplarni bu yerlarda demayman. Sababi nima desanglar, Xitoy ba'zi gaplarni anlagandagilar yo'lni itib qo'ydi endi. Ashta boshqa bir demayman. Lekin bu yerda hozir vatandagi Uyg'ur xalqining ichida unda umumizlik umidsizlik qilish ahvoli yo'q. Albatta men degandek maqomdan keyin ular texnik o'rganib ketdi. Nihoyatda umidvor yashayotdi. Chet ellikda texmashlar qilishimiz kerak. Endi bizningki hisoblashimizda 2017 yildan burun 18 milliondan ko'p Uyg'ur bor Sharq Turkistonda. Ashta bu boshqa Xitoyniki 1 milliondak Uyg'urni o'ltirayotganligi rost bo'lib qolgan taqdirdami, bizning 17 million xalqimiz bor. Bu degan intan cho'ng son bu. Shunga hech qandig'imizning umidsizlanishga haqqi yo'q. Biz umidvor yashashimiz kerak bu bir narsani deb qo'yay. Men mana shu yaqinda chiqqan, mana shu Twitterga chiqqan uchlanchida yangrisi bor, mana u lager bolalar lageri olgan bolalarning bir videosi. Umuman ko'p ko'rilyapti. Hozir mana shundaq bugun qarab baxsam 48 ming qatimdan ko'p ko'rilibdi u. Albatta men degan mana bu Muhammad Qahar degan 9 yosh o'g'limizningki videosi. Menga uchurda bularning uyiniki telefon nomerimi bor. Uni chiqarmadim men. Agar bu to'g'riliq xabar o'qsanglar, men aloqalasanglar, men nomerini deb beraman. Bu videoni hozir 12 mingga yaqin odamlar ko'rib oldi. Lekin men degandek mana bu ayollarni tekshirish haqidagi uchur o'rnida video yo'q, faqat Xitoycha uchur bor. Uyg'urchasi bor, uyg'urchasi men chiqarmadim. Ashuni hozir taqat qollar 16 ming, 1600 odamdan eshib ketdi. Ular ham inglizcha. Endi nurg'un qarindoshlar yana bunidagi qanday qilish kerak degan savolni so'rayotdi. Tunugun Mamtimin Hazrat akamiz bir maqola e'lon qildi. Xitoyga qarshi diplomatiyalik hujum boshlash to'g'riliq. Bu maqolani bizniki Samat Ablayinimiz o'qib, ovozli qilib, ovozli hujjat YouTube videosi qilib hammasini taqdim etdi hozir. Buni bir anlab yiqqanlar. Hozir chet elliklarga qulaylik bo'lsin deb qo'ysak, hamma tanqidlagan bo'lib ketdik. Maqolani yozib, ovozli qilib, videolar qilib degandek. Bir anlab yiqqanlar. Shuningda bir qism savollarga javob bor. Buniki Uyg'urlar qanday qilish kerak degan. Bu maqola asosida ko'z qarshi chet eldagi hamma Uyg'urlar Xitoyga qarshi diplomatiyalik hujum boshlash. Hozir tunugunlar necha kundan yoki shu Donald Trumpniki Uyg'ur qonuni imzolaganligini rahmat etish ustidan namoyish qilish chaqiriqlari bo'lyotdi. Bugun mening tushunishimcha bugun DC'da namoyishim bo'lyotdi. Shu qarindoshlarniki ajriga ko'pdan ko'p rahmat. Buni bir qilish ish uneligi menimcha namoyish demay tabriklash yig'ilishi degan yaxshiroq endi. Namoyish degan ko'pincha vaqtlarda norozilik bildiradigan narsa. Bu bir tabriklash yig'ilishi. Celebration gathering deydi inglizcha. Ashtaraq narsa. Bu yaxshi. Ma'u Mamtimazat akaniki chaqirig'imni diqqat qilib qo'ysanglar. Lekin mening kallamga kelgan yana bir ish. Hozir endi Xitoylar mana shu necha kundan buyon Uyg'urlarni terrorist deydigan
chaqiriqni tashviqotni yana qaytadan boshladi bular. Nihoyat kuchaytirib boshladi. Buningga qarshi ish qilishimiz kerak. Chet elliklarniki qilgan muhim ishlarning birisi shu. Mening ko'nglimga kelgani, kichik bo'sh davrida 11-sentabr voqeasidan keyin bu Xitoylar Sharq Turkiston islom harakati degan bir tashkilotni o'ydirib chiqargan. U bir nomida bor, amaliyot ancha yo'q bir tashkilot mening bilishimcha. Shuni o'ydirib chiqardi. Andiki uni terrorchi tashkilot dedi. Andiki Amerika hukumati mo buni terrorchi tashkilot deganga chiqargan. Menimcha hozir endi butun chet eldagi Uyg'ur tashkilotlari harakatga kelib, buningki hisobini olgani yaxshi. Mush tashkilotniki mavjud emasligini, mavjud emas tashkilotniki terrorchi bo'lishi mumkin emasligini. Andan keyin Xitoyniki hozir qadar Uyg'urlarga atgan terrorchi degan gunohi butunlay yolg'on ekanligini. Bular faqat Uyg'urlarni qaralab yo'q qilishlik qilgan narsa ekanligini mush yoqda da'vo etish kerak. Xitoy hukumati 1 milliondan ortiq Uyg'urlarni o'ldiryapti 3 yil ichida. Dunyoda bundan cho'ng terrorchi yo'q. Terrorchi yo'q. Mush nuqtani butun chet el hukumatlarga singdiritish kerak mush huquqni. Buningdagi ish qilganlar mushayat verish qilish kerak deb o'ylayman men. Shunga bu ishni qilishdan samimiyat qo'yay. Andan keyin Xitoylarniki yana bizga qaratgan hujumi nihoyat kuchayyapti. Menga yaqinda nihoyat g'alati ishdan chiqib yuz berdi. Menga video keldi bir qatam birisidan. Video kelib, "Ma videoda siz bor ekansiz, bek yaxshi chiqibsiz" deb boshqa narsa keldi. Men uniki adresini tashirdim. Aytaq bir narsa ulanmay kelsa sizlarga bir ko'rinadigan ulanma bor, andan keyin yushirinadigan ulanma bor. Mouse'niki o'ng tarafini besib, qilsanglar aslidagi aslidagi ulanmasini kopiya qilib oldi. Kopiya qilib bir yerga chopilsanglar, uni nima ekanini ko'rib oldi. Qarab bassanglar ikkisi bir emas. Amaliyot bir virus, agar uni cheksanglar, kompyuterlar buziladi yoki kompyuterlardagi butun uchurlarni Xitoy aktiv qiladi. Şuna bək diqqət qılınlar, üzərinlər tunulmaydıqan adamda bir nəsə kəsi qətdə aşmanlar onu. Üzərinlərdən tunulmaydıqan adamdan kelən nəsə mühim emas. Bunu etişdən acıdı yox. Sizlər tunuyduğan adamda bir nəsə kelən bolsa, onu etişdən burun üzünü sorab yaxınlar ayırım. Məsələn, bana yeni bir video geldi 2 gün oldu da. O videoda siz bakarsanız şunçalık təsirlik gələn görünüşdə. Bunda qarasamdan bir məniyyət video ekan o. Şuna o mən bilan heç qanday münasibətsiz ekanligini bildim. Şu çağdılamkin o şu yolğan kişini təşhidim. Bu kim o deb. Təşhirsəm meniki Facebook'umdaki dostkan o. Dost olğandı ki mən xat saldım. Fuka mənim telefon numarımızı tapırın, ikimiz bir telefonu görüşsək də. Neymiş qana deyirsən desanlar? Eğer rast adamlarınki uçuru olsa bu telefon numarını tapırdı. Telefon numarını tapırdı, şu anda siz üzünü soruyalayısınız. Bu mesela nasıl öğretifsiz bu neymi o deb. Eğer yalğa adamlardan olsa telefon numarını tapamaydı bular. Aşın qarab turiblarki bunu yalğanlığını bilgili buludu. Ben sizlerge bu neçinin aldığı boğan bir hikayeni depiray. Mənə bəzilərdə uçalarda unca aldıraşamasdım, azıqda aldıraşamasdım. Bəzi qarindaşlardan uçur kilətdi. Erkən azıraq paranlaşqan bat edib. Şunu biz Facebook'ta azıraq paranlaşatdıq. Avazlıq emas, xat yazışı. Şu birisindən azıraq paranlaşıqsam, bu bir turub bir dəmdəki dedi. Erkən sizcə 15 yıllardan buruq gəp-gəp. 5. yıl vəqəsi ötüb bir 5 yıldək bu vaxtda. Erkən sizcə Şinjandakı Uyğurlarını qozğularmı degan sualını soradı məndə. Sonra da şu yerdilamkin konumu keçdi. Bu adam Xitay adam ekan. Konumu keçib siz nə tursunuz dedim, deb sordum. Sonra mən Londonda turman dedi. Degandikin bəzi gaplar vardı, bunu pek yasak olmaydı. Telefon numaranızı bırakın, mən telefon qılayısı dedim. Hani siz telefon qılan desem qılınmaydı deb, mən telefon numaranızı bırakın, mən siz telefon qılaydı deb sordum. Neymiş o deysələr desanlar? Mən Londonda deganim boğalı üçün bana Londonun başqa telefonu məni verəməydi. Bəslamkin ondaki yalğançılıq çıxıb qalıdı. Anındakin meniki mən dünyadaki həmmə Uyğurlar bayadaki Uyğurlar asasən bir qismini tunuyum mən. Aşağı bir numaraya soruyalayım mən bir adam barmı da. Aşağıdan sorsam onun numarını mən hazır verməy sizə şam günü verib şam günü paranlaşaylı deb şan dedi. Degəndə numaranızı hazır verin şam günü paranlaşaylı mən numaranızı salab qoydım desəm yoxab getdi. Mən Xitaydan adamım o. Müştaq bir taktiklarını qolunu жүрüb onunki normal insan mı ya ki Xitay adam bilgili buludu. Andi benim magabni deyishimlik sebep
agar sizlarga mendan ashta bir ulanma berib qolsa, hargiz chekmanglar uni. Olqi ma ikkinchi qiz bola qiz bola endi. Menga video bergan qiz bola keyin men telefon numarangizni deb bering, telefonni ko'rishayli desam, menga uchur keldi. Erkin aka, meniki Facebook hesabimga o'g'irlar kiribdi deb. Andiki uqdim. Çünkü bu qabaki videoni bu qiz o'zi emas, Xitoy o'tgan gap. Qizniki hisobiga kirib o'tgan gap. Shunga hozir Xitoylarniki uyg'urlar qilayotgan hujumidagi texnikasi murakkablashib ketdi. Shunga ehtiyot qilinglar. Albatta men degandek tunmaydigan odamni kelgan narsalar ochmanglar, muhim emas u. Sen tunmaydigan odam o'tgan bo'lsa muhim emas. Telefon numarani so'rab ko'rishib beqinglar. Tunmaydigan odamlardan kelgan bo'lsa, ular tunigan bo'lganligi uchun so'rab beqinglar ayrim. Bundan narsa keldimi deb. Ben davamlı qilmayman bunday ishlarni. Men bilan aloqasi bor odamlardan. Shu bu ishni deb o'qim keldi. Yana bir aytib qo'yadigan gapim nima Avstraliyadagi singlimiz Parizat G'ayrat nurg'un isla asarlarni o'qib ovozli ijod qilyapti, YouTube qilyapti. Mening bilishimcha chet elda ovozli kitob, ovozli asarlarniki turbatlaridan bir qanchasi bor. Agar shuni qilayotgan qarindoshlar Parizat singlimiz o'qigan ovozli hujjat yoki YouTube videolari mushlarni o'zinglarniki turbetiga chiqarib qo'yishni xohlasanglar, men bilan aloqalashinglar. Men Parizat singlimizni tunishtirib qo'yaman, shuni qilsanglar, imkon bor ko'proq odamlar foydalansa. Endi men yaqindagi bu video uzrab ketdi, men bilaman. Ashta bo'lsin, kichik qo'shib o'tay. Men arqadan videoga azarcha yine o'zimniki burunqi yozgan asarlari to'g'riliq ba'zi mazmunlarni qo'shib qo'yaman. Bugun bu kishilar aslida qo'shib qo'yman. Sal video uzrab ketdi. O'tganki qitimliq videoda men Uyg'urlarniki farzandlarini buni lekin sapoqlik qilib cho'ng qilishniki muhimdan o'tirib qo'ydim. Shuning bilan zich munosabatlik bir masala bor. U masala nima desanglar, bolalarniki aqlliq darajasini o'stirgili bo'ladi. Tug'ilib bo'lgandan keyin ota-onalarniki bola tarbiyasiga, bolani to'g'ri tarbiyalashga tayinlab turib, bolalarniki aqlliq darajasini o'stirgili bo'ladi. Mening bu vaqt yozgan maqolam bor. Bu yerda ilmiy tadqiqotlar olib berilib, bo'libmi Yahudilarniki nima uchun aqlli bo'lganligi, to'g'risidagi tajribalar bilan yakunlanib, ilmiy yo'sinda o'tirib qo'yilgan. Men uni maqola qilib chiqarib maqola qilib yozgan. Men ularni meni chaplab qo'yay. Uniki asosli narsa bolalarni kichigidan boshlab, masalan 1 yoshdan boshlab kitob o'qizish. Men buni burun degandim. Yaqindagi o'ylab turib, endi mening hozir ishga kirgan bir navram bor. Ben bütün işlere dikkat kıldım. Aslında terbiyeleniş jarayoniga. Birinchi ishni o'ylab qoldim. Endi Yahudilarniki kelib chiqqan tajribalari, bolalarga 1 yoshdan boshlab kitob o'qitish tajribasi. Bunga bu tarixiy narsa endi. U davrlarda, masalan, necha asrlarning oldida bolalarning o'yinchoq narsasi uncha taraqqiy qilmagan. Hozir endi bolalarniki aqlini taraqqiy qildirishga foydasi bor. Hem bolalarniki har xil mahoratini yetildirishga foydasi bor o'yinchoqlar internet ko'p chiqib ketdi. Ashta bo'g'ashqa bolalarni aql qilib cho'ng qiladigan ota-onalar bolalarga kitob o'qitishni ta'kidlash, chim tutish bilan birlikda imkon bor o'sha aqliy kuchini oshiradigan, undan keyin har xil mahoratlarni o'rgatadigan o'yinchoqlarni ko'proq aytinglar. Endi o'yinchoq qimmat, lekin masalan deb kelyapman, Yahudilar 2-3 xizmat ishlab turib bolalarni en yaxshi maktablarda o'qitadi. Bolalarga intayin ko'p mablag' soladi. Amerikadagi agar danliqroq maktablarda bolalaringizni o'qitsangiz, masalan, meniki o'g'lim o'qigan maktabniki yillik o'qish puli 30 mingdan oshib ketgan. 30 ming dollardan oshib ketganda, keyin soldiganmi, shu mablag' bolalarniki aql uchun, keyingi istiqbol uchun soldigan mablag'. Bu mablag'ni bolalar kichik vaqtidan solgan yaxshi. O'yinchoq qancha qimmat olib kelsimi, bolalarınızı yaşarak alimentat o'qitgan vaqtidagi chiqim qilsa ishtirgan chog'da uncha yuqori emas. Shunga bolalarga kitob o'qitishni ching tutish bilan birlikda mana yaxshi o'yinchoqlarni olib berishni kimga ahamiyat beraman. Shuni deb qo'yim keldi. Endi yana bir narsa o'tgangi haftadagi tema bilan biroz munosabatlik. Men Yevropaliklarniki ayni vaqtda xristian dinini kishilarni idora qilish uchun bir xil qurol sifatida qo'llanganligi şu sebepten dinga nurg'unligan inson omillari kirib ketganligini dedim.
Ondan keyin shu 16-asr va 18-asrda yuz bergan ikki cho'ng inqilobdan keyin shu inson omillarni tunib yetib yevropaliklar hozir dinga bo'lgan tushunchada nihoyatda cho'ng o'zish yasaligini o'tirib qo'ydim. Mushu ahvollarniki ba'zilari islom dinidagi musulmonlarning ahvoliga biroz mos keladi. Masalanga men Yasir Qoziniki liseyalarda anglagan bunday bir gapim bor. Buni men o'zimning maqolalarida yozgan. Agar siz uningda deyilishicha her bir ming musulmonlarga birdan o'lima to'g'ri kelishi kerak deydi. Shu bir ming musulmon dinga oid ishlarda qanday qilishini bilmaganda cho'qim shu o'limadan fatvo olish yoki yo'llar so'rash kerak deydi, ta'limot so'rash kerak. Agar siz o'limadan so'rab bir ishni qilib gunoh o'tkazsangiz, bu gunoh shu o'limaga tava bo'ldi, sizga emas. Agar siz o'limadan so'ramay o'z oldingizga ish qilib gunoh o'tkazsangiz, bu o'zingizga tava bo'ldi. Allah bu ishlarni ashunday bir taraf qildi degan gapi bor Yasir Qozining. Mening bilishimcha bizniki shu Uyg'ur o'limalarning ichida o'xshash qarash bor hozir. Masalan, Turkiyada men buni shu ijtimoiy taraflardan ko'rib qolaman. Men yaqinda biroz o'ylanib qoldim. Mush ikki kishiniki biroz munosabati bor deb o'ylayman men. Albatta men degan Yevropada yuz bergan ahvollar bilan bu musulmon dunyosida hozir mavjud bo'lib turgan ahvol munosabati bor. Endi qadimgi zamonlarda ko'pincha xalq o'qigan emas. O'qishdan mahrum qolgan. Yoki hech qanday savod yo'q, boshqa bir ahvol. Unda vaqtda haqiqatan Qur'onni o'qib tushunish, diniy jihat hukmlarni mustaqil tushunish jihatlarda ularda unday bir qobiliyat, iqtidor bo'lmaganligi uchun chuqur o'limalarniki degani bo'yicha yashash kerak. Shu chog'da shu narsa bo'lgan. Hozir endi taraqqiy qilgan ellarning hammasida to'liqsiz shu 6 yil, 9 yillik ma'rif umumiy ketdi hozir. Bu mecburi bu. Nurg'un davlatlarda shundaq. Xitoyda mu shundaq, endi Uyg'urlarnikimi yaqinqi bir mezgillargacha ko'pinchilari o'shamiz to'liqsizlarni butunicha o'qiy olgan endi. Meningcha mushtaq maktabda o'qigan belgilik madaniyat saviya asosi ega kishilar uchun ABG'dagi narsalarni aynan qo'lga olishning o'rniga shu kishilarni mustaqil o'rganib, mustaqil o'ynashga da'vat qilgan yaxshi deb o'ylayman. Bu meningcha Allah'niki shu insonlardan kutadigan umidi yoshlar deb o'ylayman. Sababi nima degan chog'da, agar siz insonlarniki aqlliq darajasini tashvisangiz, hozir shu diniy o'limalar bilan qolgan insonlarniki o'tirsida unda cho'ng farq topolmaysiz. O'tir hisob bo'yicha qaragan vaqtda. Agar aql jihatda faqat o'limaga tayangan degan bo'lsa, Allah o'limalarni bahaq aqlli qilib, qolgan odamning aqlli qilmagan bo'g'iti deb o'ylayman men. Bu aqlni insonlarga asosan o'xshash darajada bergan. O'pma o'xshash emas, o'xshash darajada bergan. Shunga ma gapni deyishimki sabab, men o'tgangi qatimning leksiyada hamma odamni o'ylanish kerak dedim. Shunga hozir o'ylanish vazifasini o'limalarga topshirib qo'ygan qarindoshlar deydiganim, bunda qilavermanglar, sizlarni o'ylaninglar. Aslidagi Allohniki insonlardan talab qiladigan talabi menimcha hamma insonlar o'ylansin degandan iborat. Endi burun nurg'un kishilar o'qiganmaganligi uchun diniy jihatda o'limalardan ta'limot so'ranglar degani shu ayni vaqtdagi sharoitga bos keladi. Hozirgi vaqtda agar sizniki to'liqsiz o'tira yoki undan yuqori darajadagi madaniyat saviyangiz bor bo'lsa, siz chuqur diniy bilimlarni o'zingiz mustaqil o'rganib, bir qism ishlarda o'zingiz mustaqil bo'lishingiz kerak. Agar bu o'ylashni hammasini o'limalar topshirib qo'ysangiz, to'g'ri qilgan bo'lmaysiz. Mana bu muhim hukm bo'lganligi uchun buni bir deb qo'ygim keldi men. Shunda qilib degan deydigan gaplarim shunchalik. Kechiringlar, inson o'zim bo'lib ketdi. Yana kelar qatim ko'rishishga aman bo'linglar. Xayr, xo'sh, Allohga omonat.